Avstraliyaning bepoyon cho'llarini juda ko'p sudralib yuruvchi antiqa mavjudotlar o'zlariga uy qilib tanlashgan. Bu hududda turfa xil, o'ta zahari kuchli ilonlar shu qadar ko'pki, bu qadar ko'p zaharli ilon hozirgi kunda yer sharining boshqa hech bir hududida uchramaydi. Lekin qarangki, ilonlarning eng zaharlisi ham bugungi qahramonimizni yo'lida uchratib qolsa, izroq o'z jonini saqlab qolish uchun o'zlariga pana joy izlab qolishadi. Juda uzun va baquvvat tirnoqlar, o'ljani bamisoli xanjardek kesuvchi o'tkir tishlar, juda kuchli sezgi organi va tezkorlikka ega bo'lgan bugungi qahramonlarimizdan qochib qutulishning esa deyarli iloji yo'q. Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari va bizni kuzatayotgan barcha-barchaga. Do'stlar, ayni daqiqalarda diqqatingiz markazida har doimgidek o'zining qiziq ma'lumotlari ila hammaga qiziq kanali va bugungi videoroligimiz qahramoni Avstraliya hududining eng ulkan echki emari Perenti echki emarlari bo'ladi. Kanalimiz hamda videoroligimiz rivoji uchun o'z do'stona laykingizni ayamasligingizni siz azizlardan so'rab, biz bugungi videoroligimizni ham boshladik. Fanda Perenti nomi bilan atalguvchi Avstraliyaning ulkan echki emarlari ulkanlik bo'yicha butun yer yuzida o'zlarining yaqin qarindoshlari Komodo echki emarlaridan keyin ikkinchi o'rinda turadi. Bu ulkan echki emarlarining uzunligi o'rtacha 2 metrgacha, ba'zi holatda esa 2,5 metrgacha yetishi mumkin. Ularning og'irligi esa 20 kilogramdan oshiqroq bo'ladi. Va ushbu ko'rsatkich bilan bugungi qahramonlarimiz o'zlari yashaydigan hudud Avstraliyada echki emarlarining eng ulkani hisoblanadi. Bugungi qahramonlarimiz Avstraliyaning cho'llik hududlarini o'zlariga uy qilib, bekorga tanlashmagan. Ularning tashqi terisining rangi cho'l hududidagi o'simliklar bilan hamohanglashib, bu esa bugungi qahramonlarimizning ov jarayonida juda katta rol o'ynaydi. Barcha sovuqqonli mavjudotlar singari Perenti ham o'z kunini oftob nurida tovlanish bilan boshlaydi. Oftob nuridan tanasiga yetarli haroratni to'plaganidan so'ng esa bugungi qahramonimiz qornini to'yg'azish uchun ovga jo'naydi. Do'stlar, ekranlaringizda ko'rib turganingiz Avstraliya to'rli malla iloni o'zining kuchli zahari bilan bu hududda taypan ilonlaridan keyin ikkinchi o'rinda turadi. Uzunligi 1,5-2 metrgacha yetadigan ushbu zaharli ilonlar asosan kichik kemiruvchilarga ov qiladi. Lekin qarangki, bugungi qahramonlarimiz uchun kichik kemiruvchilar emas, balki ularga ov qilish uchun kelgan ovchi ilon qiziqroq. Yaqinlashayotgan xavfni sezgan ilon ham o'z jonini saqlab qolish maqsadida ko'zdan panaroqqa yashirinishni o'ziga maqsad qildi. Lekin o'zining juda kuchli sezgi organiga ega ikkiga bo'lingan tillari yordamida bugungi qahramonlarimiz o'z o'ljasini har qanday yashiringan joyidan osongina topa oladi. Va qarangki, ushbu zaharli ilon qahramonimizning bugungi mazali tushligiga aylandi. Agar o'lja yashiringan kavak biroz kichikroq bo'lsa, u holda Perentining ulkan tirnoqlari o'z egasi uchun yordamga keladi. Shunarliroq qilib aytadigan bo'lsak, o'zining juda uzun va baquvvat tirnoqlari yordamida bugungi qahramonlarimiz har qanday yashirinish mumkin bo'lgan kavaklarni tezda vayron qilib, o'z o'ljasiga erishadi. Ilonlardan tashqari bugungi qahramonlarimizning ovqat ratsioniga boshqa turdagi sudralib yuruvchi kaltakesaklar, kichikroq echki emarlar, qushlar va ularning tuxumi, hattoki uncha katta bo'lmagan kengurular ham kiradi. Emmo deb atalgan anchagina ulkan qushlarning tuxumi esa bugungi qahramonlarimizning eng suyukli delikatesi desak, bu aslo xato bo'lmaydi. Bundan tashqari Perenti xuddi chang yutgich kabi o'z yo'lidan chiqadigan har qanday hayvonning o'ligi bilan ham oziqlanadi. Avstraliya hududining yana bir dahshatli, o'ta zaharli ilonlaridan biri, ilonxo'r ilon nomi bilan ataluvchi mulga ilonlari ham o'zining anchagina ulkan, 3 metrdan oshiqroq bo'ladigan tanasiga qaramasdan, bugungi qahramonlarimizni yo'lida uchratganida darhol ko'zdan g'oyib bo'lishga harakat qilishadi. Lekin o'zining ishonib bo'lmas darajadagi soatiga 44 kilometrgacha yetadigan tezligi bilan bugungi qahramonlarimiz mulgalarni ham osongina quvib yetib,
O'zlarining odatiy uslubi, kuchli bo'yinlari bilan juda qattiq siltash orqali ilonlarning tanasiga juda ko'p jarohat yetkazib, ularni o'z ozuqasiga aylantira olishadi. Do'stlar, shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tmoqchimiz. Agar ilonxo'r ilonlar, mulgalar haqidagi ma'lumotlar sizga qiziq bo'lsa, kanalimizdagi ushbu ilonlar haqidagi juda qiziq ma'lumotlarga to'la videoroligimizni tomosha qilishingizni tavsiya etamiz. Do'stlar, biz avvalida aytganimizdek, bugungi qahramonlarimiz soatiga 44 km tezlik bilan yugura oladi. Va bunaqangi ko'rsatkich bilan bugungi qahramonlarimiz yer yuzidagi eng tez yugura oladigan sudralib yuruvchilar hisoblanadi. Boshqa kaltakesaklar yoki kichikroq echki emarlar o'zining noqulay tanasi tufayli bir vaqtda yugurib ham nafas ola olishmaydi. Bugungi qahramonlarimiz esa bundan mustasno bo'lib, echki emarlar tez yugurgan vaqtida ularning tanasini kislorod bilan ta'minlab turish uchun tillarining ostida maxsus nasos joylashgan. Bu esa qahramonlarimizga uzoq vaqt mobaynida tez yugura olishiga imkoniyat beradi. Va uzoq vaqt tez yugura olish qobiliyatiga tayanib bugungi qahramonlarimiz ba'zi hollarda quyonlar yoki boshqa sut emizuvchilarga ham ov qilib turishadi. Bir necha ming yillar mobaynida rivojlanish jarayonida yaratgan egamiz tomonidan ushbu qahramonlarimizga ilonlar zahariga chidamlilik xususiyati berilgan. Va o'zlarining bu xususiyatidan ham bugungi qahramonlarimiz juda mohirona foydalanishadi. Do'stlar, hozirda ekraningizda ko'rib turganingiz, hozirgi kunda yer yuzidagi eng kuchli zaharga ega ilon, taypan iloni. Qarangki, bugungi qahramonimizni yo'lida uchratganida, bu ilonlar ham tezda yashirinishga harakat qilishadi. Lekin biz avvalida aytganimizdek, o'zining juda kuchli sezish organiga tayanib bugungi qahramonlarimiz taypan ilonini ham yashiringan joyidan osongina topib olib, uni o'zining yoqimli tushligiga aylantira oldi. Shu qadar dahshatli bo'lishiga qaramasdan, ulkan echkemarlarning ham tabiatda o'ziga xos dushmanlari mavjud. Bulardan biri Avstraliyaning Dingo laqabli yovvoyi itlari bo'lib, odatda bu itlar to'da bo'lib hayot kechirishadi. Va aynan Dingo itlari bugungi qahramonlarimizning asosiy kushandasi desak, bu aslo xato bo'lmaydi. Biror bir xavfni sezganida echki emarlar shishinib, kattaroq ko'rinishga kelib o'z raqibini qo'rqitishga yoki dumi bilan juda qahshatqich zarba berish ham mumkin. Qahramonlarimizning ko'payishiga keladigan bo'lsak, urg'ochisi tuxum qo'yganidan keyin oradan 8 oy o'tib, dunyoga jajji kaltakesaklar kela boshlaydi. Boshqa ko'plab tirik mavjudotlardan farqli o'laroq, ushbu jajji kaltakesaklar hayotining birinchi kunidanoq o'zi uchun o'zi javobgar bo'ladi. Shuning uchun ular ko'plab ilonlarning yoki o'ziga o'xshagan boshqa echki emarlarning o'ljasiga aylanishi juda oson. Echkemar bolalarining 10tadan bittasi faqatgina chaqqon va uddaburonlarigina balog'at yoshigacha yetib, haqiqiy ulkan echkemarga aylanishi mumkin. Yolg'iz yaratgan Allohning amri ila tabiatda o'z o'rniga ega qilib yaratilgan mavjudotlar, ulkan echkemarlar, perentilar haqidagi bugungi to'plagan ma'lumotlarimizni siz azizlarga to'liq va tushunarli holatda yetkazib bera oldik degan umid ila bugungi videoroligimizga ham yakun yasaymiz. Do'stlar, hammaga qiziqni kuzatishda davom eting. Hali eng qiziqlari oldinda.